Choy. Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Bugungi eshittirishimizda alkogolizmga chalingan insonlarni tabiiy usullar yordamida qanday xalos bo'lishi mumkinligi haqida so'z yuritamiz. Alkogolizmga chalingan insonlar bunday muammodan tabiiy usullar yordamida xalos bo'lishi mumkin. Faqat muolajani tartib bilan o'z vaqtida bajarish kerak. Birinchi kuni 18 choy qoshiq asalni 40 daqiqa davomida birin-ketin shimib yutish tavsiya etiladi. Yarim soat o'tgach shu ishni yana takrorlash lozim. Ertalab uyqudan turgandan so'ng esa 20 daqiqa ichida 6 choy qoshiq asal sekin shimib yutiladi. So'ngra ketidan bitta tuxum qaynoq suvda 5 daqiqa ushlab ilitib yutiladi. 10 daqiqadan so'ng yana 6 choy qoshiq asal shimiladi. Ushbu qo'llanmani 3 marta takrorlash kerak. 3-chi kuni ertalab ovqatdan oldin 4 choy qoshiq asal yeyiladi. Orqasidan qaynatib pishirilgan 150-200 gram go'sht yeyish tavsiya etiladi. Ketidan esa 200 ml pomidor suvi ichiladi. Keyin yana 4 choy qoshiq asal shimib yutiladi. Tavsiya etiladigan va ichiladigan bu mahsulotlar bir-biriga qarama-qarshi vositalar bo'lib, ko'ngilni aynitishi mumkin. Natijada kishini aroqqa qaramaydigan qilib qo'yadi. Eng muhimi, bunday insonda qat'iylik bo'lsa, g'alaba qozonish oson kechadi.